assalomu alaykum hurmatli aziz talabalar bugun beshinchi ma'ruzamiz bo'yicha siz bilan diydor ko'rishamiz mavzu ferdinandi satsyorning lingvistik nazariyasi tilshunoslikda strukturalizm deb nomlanadi mana endi asosan o'tgan darsimiz to'rtinchi va beshinchi darslar bu ma'ruzalarni mazmuni bilan yaqin tanishayotgan bo'lsangiz bu fanni haqiqiy nazariy fan ekanligini his qilyapsiz chunki bu yerda chuqur bir, bir mulohaza yuritish kerak bo'ladi tilshunoslarning tilga bo'lgan ta'riflarini o'ylab ko'rish kerak bo'ladi til haqida ularni xulosalaridan kelib chiqib birinchi navbatda biz ularni tilga bergan ta'riflarini ongli ravishda tilshunos sifatida yaxshi chuqur anglagan bo'lishimiz kerak undan keyin bizning o'zimiz ham bularni fikriga munosabat bildira olishimiz kerak ana shu munosabat bildirish nazariy ilmlar bilan bog'liq bo'ladi albatta yaxshi tilshunos nazariy fikrlarga ega bo'lishi kerak mana shu imkoniyatni egallashga sizga albatta muvaffaqiyatlar tilaymiz biz o'tgan darsda tilshunoslikning yirik bir vakillaridan biri gombolt va uning ta'limoti haqida fikrga ega bo'ldik gb tilshunoslik jahon tilshunosligida qo'shgan hissasi bildingiz bu umuman til fanini mustaqil bir fan sifatida shakllanishiga qo'shgan katta imkoniyati deb baholashimiz kerak bo'ladi umumiy tilshunoslikning nazariy kursini yuzaga keltirdi til falsafasi degan tushunchalar ub bumbul bilan bog'liq tilning ichki formasi haqida birinchilardan fikr berdi tilning sistema ekanligi haqida birinchilardan bong' urdi umuman tilshunoslik nazariy fan uning til hodisalarining ya'ni til birliklarining barcha barchasi bir sistema sifatida o'rganilishi kerak degan fikr bilan chiqdi ayniqsa tilning dialektik munosabatda ya'ni til va tilning birliklari barchasi til bilan bir qancha fanlarning barchasi bizni o'rab turgan borliq bular hammasi dialektik munosabatda o'rganilsagina tilning mohiyatini tushunish mumkin degan bir mazmunli fikri bayon qilindi ayniqsa gomboltni tilshunoslar uning muhim tomoni muhim qirrasi deganda de, til va nutq haqidagi xulosalarni juda qadrlaydi bugungi mavzumiz ham bevosita ana shu yo'nalishning shu ta'limotning shu nazariyaning bir davomi sifatida tushunishga harakat qilasiz gomboldning ta'limotidan keyin o'z o'zidan tilshunoslikda juda katta bir portlashlar yuzaga keldi tilni xullas tariflari yuzaga kela boshladi til haqida fikrlar aytila boshladi naturalizm yo'nalishi tilni bir psixik hodisa sifatida qarashlar bular ana shu goblg ta'limoti asosida yuzaga kelgan tilshunoslikdagi yangi bir yo'nalishlard Xo'p, bugun satsur haqida gaplashamiz endi satsurning til haqidagi qarashlari albatta original bugun ham uning fikrlash imkoniyati tilshunoslarni albatta hayratga qoldiradi nazariy bilimi juda yuqori saksyorning nazariyasi asosida bemalol aytish mumkin bu mening shaxsiy fikrim bugun aynan shu tilshunoslikning yutuqlari tilshunoslikning e, bugungi kundagi ochilgan imkoniyatlari bo'lsa ana shu saksyorning imkoniyatlari bilan uning qarashlari bilan bog'langan deb tushunishimiz kerak bo'ladi Satsur fanga tilshunoslikka qanday bir yangiliklar olib keldi degan savol bilan murojaat qilamiz Satsurning eng katta yutug'i eng katta yutug'i tilning ijtimoiy hodisa ekanligini aniqlashdan deb natura til bu natura deyildi til bu ruhiy hodisa deyildi hali tilning tarifiga nuqta qo'yilmagan edi xullas satsurning qarashlari bilan tilni ijtimoiy hodisa deb qaray boshladik va baholay boshladik satrning bu fikrlari o'z öz o'zidan sotsiolingvistika degan bir fanni yuzaga kelishiga sabab bo'ldi sotsiolingvistika sababi saksyur tilning faqat ichki qobig'ini emas uning mazmun tomonini tashqi muhitlar bilan bog'langanlik xususiyatlarini o'rgandida tilda mana shunday bir chuqur mazmunga ega bo'lgan yaxshi bir fikrni ayta oldi til ijtimoiy hodisa degan fikr aynan saksyurning qarashlaridan boshlandi o'z o'zidan bu fikrni aytilishi bilan tilshunoslikda yangi bir sohaning paydo bo'lishi sotsiolingvistika maktabi tilshunosligi yuzaga keldi endi albatta ma'ruzada satsyor haqida ko'p yangi narsalar aytiladi lekin men satsyorni siz bilan birga bir tushunishimiz kerak bo'lgan holatlari bor ana o'shalar haqida bir fikringizni siz bilan bir fikrlashishimiz kerak bo'ladi ya'ni yumshatish kerak bo'lgan nazariy fikrlar bor ana o'shalar <laughs> haqida biz biroz <laughs> to'xtashga harakat qilamiz gombold bilan biroz qiyoslab tushuntirishga harakat qilaman shunda bir birini farqini ham tushunishga harakat qilamiz va til va nutq haqidagi yoki tilning dialektik munosabati atrof bilan bog'langanligini ularning har birini o'zining qarashlari borligini shundan tushunish mumkin bo'ladi xullas gombolt tilni sistema sifatida qarashi gomboldan boshlandi unga bir misol o'sha til va nutq antinomiyasini yaratish edi antinomiya degan bir kategoriya g'oyani ilgari surdi gombolt ya'ni bu qarama qarshilik kategoriyasi deyiladi til hodisalarini ko'proq yondosh hodisalarni bir biri bilan qiyosan o'rganishni gombolt boshlab berdi ana shu gomblt o'z öz o'zidan tilni sistema sifatida o'rgandi ayniqsa uning til va nutqqa bo'lgan munosabati bergan bahosi bugungi tilshunoslar tomonidan juda qadrlanadi esingizda bo'lsa b bir g'oyasi haqida fikrladik eng bir narxi sodda tilda aytganda xalq tilida aytganda juda qimmat turadigan bir fikrlaridan biri tilning ichki formasini yaratgan edi tilning mazmun tomoni haqida fikr yuritgan edi tilni xalqning ruhiyati bilan bog'lab tushuntirishga harakat qildi ya'ni esingizda bo'lsa yana qaytaraman shu iborani har bir tilda ma'lum bir millatning ruhi yotadi degan edi endi biz uni qisqa fikrlashgan edik gumbolt qaysidir tomondan haqdir ya'ni biz uni qaysi ma'noda o'sha paytda fikr yuritdi nega bunday fikrni aytdi degan jihatlarini o'ylab ko'rishimiz kerak buni aytishimdan sabab chunki gumboltning bu qarashlariga ham keyingi tilshunos olimlar ham biroz xayrixoh bo'lavermadi gumboldning aytishicha bir misol bilan tushuntirgan edim bilsangiz zamonaviy -bi bir misol yaqin o'zimizga yaqin bo'lgan bir misolni aytdimki agar a, Einstein o'zining qilgan ixtirolarini ingliz tilida idrok etmaganda edi uning bu izlanishlari bu darajada mashhur bo'lmas edi degan fikrni aytdi. agar mana shu iboraga e'tibor qaratadigan bo'lsangiz rostdan ham tilning o'ziga xos xususiyatlari bor har bir tilning imkoniyatlari mavjud demak Einstein to'g'ri yo'l tanlagan ekan agar fransuz yo o'z ona tili bo'lgan nemis tilida shu ixtirolarni qilmaganda bu darajada uning izlanishlari yuqori bo'lmasedi demak ingliz tilida tafakkur qilganligi uchun ham uning ixtirosi mana bugun shunday katta nufuzga ega mana shu jarayon boyagi goboldning har bir tilning zamirida uning ruhi yotadi degan fikrga mos keladi xullas mening shaxsiy fikrim albatta har bir tilda o'ziga xoslik bor o'z imkoniyatlari bor menga qolsa o'zbek tili bu diplomatik til diplomatlar o'rganadigan til yumshoq andishali juda katta mulohaza bilan fikr yuritishi mumkin bo'lgan bu til de, mana tilning ruhiyati deganda mana shunlarni tushunishimiz kerak bo'ladi ya'ni har bir tilning ichki imkoniyati deganda mana shunday tushunish kerak balkim go'mbuq ana shu tomonga o'z fikrini qaratgan bo'lsa kerak sotsior tomonidan ham endi satsiyor bevosita gomboldni tanqid qilmaydi lekin satsior tilshunoslikni umuman lingvistikani til lingvistikasi va nutq lingvistikasi deb o'rganadi til lingvistikasi deganda tilning strukturasini uning tuzilishini tushunadi til strukturasi deganda til lingvistikasi deganda nutq lingvistikasi deganda esa shu tilning atrofida atrofidagi yaqin yondosh imkoniyatlarni tushunadi deylik shu til bilan muomala qiladigan xalqning tarixi ijtimoiy ahvoli uning siyosati uning qarashlari obyektiv va subyektiv hodisalarga bo'lgan munosabati gegrafik hududi bular hammasi nutq lingvistikasi deb tushunadi mana shu fikr o'z öz o'zidan shunday bir saksyurning diplomatik tilshunoslar nuqtai nazari bilan aytganda diplomatik munosabatiga qoyil qolish kerak chunki ko'r ko'rona gumbol tanqid qilmadi uning g'oyasiga gə, mana shu g'oya bilan qarshi bo'ladi g'oyaga qarshi g'oya bu bilan shuni tushunishimiz kerakki satsurnin fikricha til haqiqatdan ham ya'ni til lingvistikasi deganda biz tilning ichki imkoniyatlarini tilning strukturasi uning tuzilishi joylashish xususiyatlarini tushunamiz nutq lingvistikasi deganda mana hozirgina aytdik o'z o'zidan har qanday tilning bugungi kundagi nufuzi uning imkoniyatlari sassorchasiga fikr qiladigan bo'lsak ana shu atrofidagi moddiyatlar belgilab beradi xalq uning ongi saviyasi geografik hududi uning madaniyati qarashlari dinga bo'lgan munosabatlari belgilab beradi mana bunday holat demak har bir tildagi bir imkoniyat ham juda yaxshi yani. yoritilgan endi gomboldning fikrida esa o'z uz o'zidan shunday bir narsa ochiq ko'rinib qolgan ediki bir til egasi ikkinchi bir tilni o'rgansa albatta tilda ruhiyat doim birga turadi degan fikrni ilgari suryapti birinchi o'rganilgan imkoniyatlar yo'q bo'ladiyu tilning demak aksisi sizga ta'sir qiladi demak men o'zbek tilida fikr qilib turgan shaxs bo'lsam rus tili yoki ingliz tilini idrok qiladigan bo'lsam demak menda de o'zgarishlar paydo bo'ladi bu o'zgarishlar o'z uz o'zidan tilning ta'siri bilan bog'liq deb tushuntirishda edi gb ha endi gombolt tarafdorlari aytgan edi u tilning demak ta'siri deganda yangi yutuqlar boshqa boshqa izlanishlar degan tushunchalarni ham tushuntirgandek bo'ldi yo'q Yo, gomboltni fikricha tilda ma'lum bir xalqning ruhiyati yotadi ana shunday ta'sir qiladi degan fikr edi ko'ryapsiz bu yerda juda keng mushohada qildi haqiqatdan ham har bir tildagi imkoniyat mana shu tilning atrofidagi moddiyatlar bilan bog'liq deb tushunishi edi demak satsyorning mana bu harakatlari o'z öz, o'zidan yana ya'ni tilga ijtimoiy hodisa degan qarashlari tilda yana bir yangi bir yo'nalishlarni oqimlarni yuzaga keltiradi mana shu oqimlar bizni tilshunosligimizda strukturalizm yo'nalishi yoki strukturalizm maktablari deb qarashimiz kerak bo'ladi bu yangi yo'nalish chunki satsyurni o'zi o'n to'qqizinchi asrning oxiri yigirmanchi asrning boshlarida tilshunoslik nazariyasi bilan shug'ullangan olimlardan jenevalik bu fransuz endi strukturalizm yo'nalishi mana shu yigirmanchi asrning yigirmanchi yillaridan boshlani bu yo'nalishni yuzaga kelishida de, demak satyoing til ijtimoiy hodisa degan nazariyasini o'rtaga tashlagani ikkinchidan esa hozirgina mana til va nutq haqida til lingvistikasi nutq lingvistikasi haqidagi fikrlari sabab bo'ldi strukturalizm bu alohida bir maktab bu yangi bir maktab tilshunoslikda bugungi kunda uchta strukturalizm yo'nalishidagi maktablar mavjudligi aytiladi praga strukturalizmi maktabi keyin amerika strukturalizmi maktabi va kopengagen strukturalizm maktabi bu maktablar o'z nomi bilan struktu strukturalizm yo'nalishi deyapmiz maktabni ham shu nom bilan nomlayapmiz bularni qarashlari endi ıı, gumbultdan ham oldingi natura til psixik hodisa deyishlaridan ham va satsyurning qarashlaridan ham ozgina farqli bular yaxshi yax, bir g'oyani ilgari tashlaydi tilni strukturasini asosiy ilm sifatida targ'ib qiladi har qanday tilni o'rganish har qanday tilning nazariy asosini belgilovchi jarayon bu shu tilning strukturasi uning qurilishi degan e, demak bir oqimni e, yo'nalishini to'g'riroq aytganda yo'nalishni o'rtaga tashlaydi endi o'sha praga tilshunosligi bugungi kunda funksional tilshunoslik nomibili ham nomga ham ega bular demak tildagi har bir birlikni vazifasini aniqlashga harakat qilgan shuning uchun ham funksional lingvistika nomini ham oladi aynan praga lingvistikasi amerika tilshunosligi deganda biz ko'pincha bu tilshunoslikni xullas o'sha yigirmanchi o'ttizinchi yillarda bu tilshunoslik paydo bo'ldi frans bas tomonidan frans bob bilan frans basni bir biridan farqlashimiz kerak frans bob bilasiz piyosiy tilshunoslikning metodining asoschilaridan demak frans bas esa bu amerika strukturalizmiga asos solgan shaxs deskriptiv yo'nalish ham yoki maktab ham deyiladi amerika strukturalizmi ya'ni oddiy qilib aytganda tilni tasviriy asosda o'rganish ya'ni shu tilning diaxronik va sinxronik diaxronik qadimiy sinxroniya demak hozirgi ko'rinishi ana shu aspektda tekshirib til haqidagi demak fikrlarni o'rganish tushunish mumkin degan g'oyani ilgari suradi a keyingi bu kapingagin strukturalizmi o'sha yigirmanchi asrning o'ttizinchi yillarida paydo bo'ldi bu yo'nalishni şey, glasimatika deb ham ataymiz bularni qarashlari bu ikki strukturalizm maktabidan farqli tamoman farqli oddiy qilib tushunganda tilshunos har bir tilning ichki xususiyatlarini inkor qiladi bu qanchalik to'g'ri endi ularni fikrini to'g'ri fikrin tushunishga harakat qilamiz ya'ni tilni o'rganish jarayonida har bir tilning ichki imkoniyatidan emas tilning umumiy xususiyatidan kelib chiqib fikr yuritmoq kerak degan g'oyani ilgari tashlaydi bu g'oyani ham albatta o'ziga yarasha bahosi bor to'g'ri chunki nazariy fanlarni nazariy bir xulosalarni tariflarni yaratishda tilning har bir tilning ichki xususiyatlaridan ko'ra ularning umumiy jihatlari hisobga olinib nazariy fikrlar yaratish mumkin bo'ladi xullas mana satorning ta'limoti ham tilshunoslikda yangi bir yo'nalishlarni paydo bo'lishiga sabab bo'ldi umuman tilshunoslikda mana shunday toshi bor olimlar tilshunoslikning yuzaga kelishini va undagi yangi bir oqimlarning oqimlar degan so'zni uncha yoqtirmayman yangi bir demak maktablarni yo'nalishlarini yuzaga kelishiga sababchi bo'lgan sasyorning eng katta yutug'i gobg eng katta yutuqlari bu tilni sistema sifatida tushunish edi gombolt til sistema sifatida o'rgandi satsyor esa til sistemalar ichida de sistemadir dedi buni oddiy qilib tushunadigan bo'lsangiz tildagi biror bir hodisani nutqsiz o'rganish mumkin emas kontekstsiz o'rganish emas shuning uchun sistema har bir so'zning nominativ nomi nomlovchi nomi faqatgina bu biror narsadan ma'lumot beradi a uning ichki mazmun kengligi uning funksiyalari kontekstda nutqda bilinadi ana shu jihatdan ham hamda gobul hamda satsur tilni sistema sifatida tushunish kerakligi haqida demak juda ilg'or chuqur g'oyani ilgari tashlagandi demak xulosamiz sifatida tilni dialektik munosabatda o'rganish targ'ib qilish ayniqsa til birliklarini ana shu falsafiy va mantiqiy asosda demak targ'ib qilish ikki yirik tilshunoslikning qarashlaridan paydo bo'lgan deb tushunishimiz kerak e'tiboringiz uchun rahmat